Birodarlar, hayotda Alloh taolo kimidir boy, kimi kambag'al qildi. Kimi quvvatli, kimi quvvatsiz qildi. Kimi xo'jayin, kimi itoatda qildi. Endi birov-birovning haqqini yedi. Quvvatli odam quvvatsizga zulm qildi. Shu bilan dunyo tugadi, ketdimi? Aql qabul qiladimi buni? Buni hisobi bor degan narsa qalbingizga, mo'minning qalbiga taskin beradigan eng katta narsa oxiratga bo'lgan iymoni. Haqqini yeb ketdi. Urdi, sindirdi, bir narsasini tortib oldi, xullas zulm qildi. Bu javob bera olmadi. Ichi yonadi. Mo'min odam nima deydi? Hali qiyomat bor deydi. Xotirjam turadi. Bersiz shu dunyoda olaman og'ayni deydi. Yo aka deydi. Bermasangiz qiyomatga qoldi deydi. Deydi, xotirjam ketaveradi. Zo'ra, zo'ra. O'shuning uchun mo'min odam insult bo'lmasligi kerak, 3-4 chaqasini yo'qotsa. Ha? Insult bo'lmasligi kerak. Chunki kim bor? Addayan bo'lgan Robbimiz subhanahu va taolo bor. Qanday kun bor? Qiyomat kuni bor. Birodarlar, hayotda Alloh taolo kimidir boy, kimi kambag'al qildi. Kimi quvvatli, kimi quvvatsiz qildi. Kimi xo'jayin, kimi itoatda qildi. Endi birov-birovning haqqini yedi. Quvvatli odam quvvatsizga zulm qildi. Shu bilan dunyo tugadi, ketdimi? Aql qabul qiladimi buni? Buni hisobi bor degan narsa qalbingizga, mo'minning qalbiga taskin beradigan eng katta narsa oxiratga bo'lgan iymoni. Haqqini yeb ketdi. Urdi, sindirdi, bir narsasini tortib oldi, xullas zulm qildi. Bu javob bera olmadi. Ichi yonadi. Mo'min odam nima deydi? Hali qiyomat bor deydi. Xotirjam turadi. Bersiz shu dunyoda olaman og'ayni deydi. Yo aka deydi. Bermasangiz qiyomatga qoldi deydi. Deydi, xotirjam ketaveradi. Zo'ra, zo'ra. O'shuning uchun mo'min odam insult bo'lmasligi kerak, 3-4 chaqasini yo'qotsa. Ha? Insult bo'lmasligi kerak. Chunki kim bor? Addayan bo'lgan Robbimiz subhanahu va taolo bor. Qanday kun bor? Qiyomat kuni bor.